Scratch qanday dastur? Unda nimalar qilish mumkin? Bu dastur yangi o'rganuvchilar uchun juda qulay va tushunarliligi bilan o'ziga jalb qiladi. Scratch zamon bilan hamnafas bo'lib, o'quvchilar uchun zamonaviy va qiziqarli platformalarni ishlab chiqmoqda. O'quvchilar esa ushbu dastur orqali kreativ loyihalarni yaratib, o'zlariga bo'lgan ishonchni oshirmoqdilar. Scratch dasturida o'quvchilar har xil interfaol o'yinlar yaratishlari mumkin. Yoki qiziqarli hikoyalar tuzishlari, yoki bo'lmasam bloklarni ulab, turli xil qahramonlarning xatti-harakatlarini boshqarishlari mumkin. Bular albatta bloklar orqali amalga oshiriladi. Bu esa o'rganuvchilarga informatika va dasturlash bilan bog'liq algoritmik fikrlashni o'rgatadi. Hayotdagi bo'lishi mumkin bo'lgan muammolarni mantiqiy yo'l bilan hal qilishga o'rgatadi. Scratch orqali qilingan har bir loyihalarda o'quvchilar onlayn tarzda jamoaviy bir-biri bilan ishlash imkoniga ega bo'lishadi. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, Scratch dasturlash tili yangi avlodni raqamli dunyoga tayyorlab beradigan amaliy o'quv metodikadir. Data o'quv markazida esa 7 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan o'g'il va qizlar uchun Scratch dasturlash tilidan o'quv kurslari mavjud. Sizchi, Scratch dasturlash tilini qachon o'rganishni boshlaysiz?